Our lesson today is lesson 103, and the topic of today's lesson is the French test. As usual, we'll start with the new words and expressions, so please read after me, okay? Number 1, exam. Exam, or test. Test. Number 2, pass. Pass. Number 3, mathematics. Mathematics, or maths. Maths. Number 4, question. Question. Number 5, easy. Easy. Number 6, enough. Enough. Number 7, paper. Paper. Number 8, fail. Fail. Number 9, answer. Answer. Number 10, mark. Mark. Number 11, rest. Rest. Number 12, difficult. Difficult. Number 13, hate. Hate. Number 14, low. Low. Number 15, cheer. Cheer. Number 16, guy. Guy. Number 17, top. Top. Number 18, last. Last. Hoş arkadaşlar, yukarıda sözlerinin okuluş ahvalını gördük, hem de ma'nilari bilan tanışıp chiqaylik. Oldi bilan deb qo'ydig'im, darsimizda, bugungi darsimizda so'zlarning soni ko'proq. Bu boshqa narsadan derak bermaydi, bu so'zligingizning eshib berayotganligini derak beradi. Hamda asta-asta qanda hemen bir necha darsning oldida aytgandek, ingliz tilinglarni qandaq ko'p qatlamliqqa, keng doiralikka ega bo'ladi dedim. Bunun kaçta buludu. Bu sözlüknün eşşiği emas, belki cümlelerinin mürekkepleşişi qartılgan. Okay? Bu cəhətdə yaxşı bir idiotiyalıq bo'lishini umid qilaman. Ham bundan keyin oddiy söz, oddiy cümleler emas, balki asta-asta murakkab söz, murakkab cümleler, har xil har yangi ifodalash usullariga kirib ketasiz. Okay? Albatta bu intayin yaxshi ish, xo'sh bo'lishingiz kerak bundan. Şıqılıp şu birinci kısım kitapninki endi oxiriga qarab mangdiq. İnşallah bir oyda tugaydi birinci kısım kitap. Andan keyin ikkinchi qismga o'tamiz inşallah. Okay? Ideyangizda tayyorlik bo'lish kerak. Oddiylikdan qiyinlikqa, ya'ni murakkablikka qarab mang'aningiz haqida ideyangizda tayyorlik bo'lish kerak. Okay? Bugunib mang'alaydigan shu, o'zingizga qattiq talab qo'yadigan degandek. Okay. Ondan sonra nazariyan sözler özümüzün ameliy gibi qaytib kelsak, sözlerning ma'nosini ko'rib chiqaylik. Number 1, exam. Exam degan imtihon degan gap, kayniga yantosizlikdan birini tortib test deb yozib qo'ydim. Ma'nosi asosan o'xshab ketirish ikkisiniki, ya'ni o'xshash ma'nolik so'zlar. Exam, test, okay? Imtihon degan gap. Endi birla o'xshamaydigan yeri işletilişte demekçi. Testninki yani sınav degan ma'nosi. Mesela kan tekshirish degan so'zda shu testni ishlatadi. Mesela bular test degandek. Men yozay, ya. Okay? Bular degan qon, test degan nima bo'ldi? Sınav yoki tekshirish bo'lsa, mesela blood test degan shu qon tekshirish yoki qon siniqi degandek-ku. İşte ikkisining birdan bir farqi shu endi. Birden bir emas, ikkisining farqlarining birisi shu. Test degan sınaq, ya'ni tekshirish degan ma'nosi bo'lsa, bir farqi demakchi. Qolgan jihatda ikkisini o'xshashlik qanday imtihon deb tushunsak bo'ladi demakchi. Okay? Number 2, pass. Pass degan o'tish, ya'ni imtihondan o'tishga o'tish ma'nosi. Albatta imtihondan o'tishni bilgandan keyin qanday imtihondan o'tmaslikni nima bilish kerak? And also passninki imtihondan o'tish degan ma'nosi bo'lsa, imtihondan o'tmaslik degan so'z qaysi? Hozir ko'ramiz, pass o'tish.
Ötənməzlikni azı görürüz. Number 3, mathematics. Yaki maths deb atılmayan yan dosuzluqның kəyində oxşaş məni bildirdi. Maths degəni faqatla mathematics'nin qısqartılması deb düşünsəniz buldu. Qısqartılmasıda qandaq as-ninki as qoşuntusının bağlılığını unutub qalmağa maths. Mənisi matematika. Okay? Tabii fənlərinin içindəki matematika. Okay? Number 4, question. Bu sual degan gap. Sualni bilganlik albatta javob degan so'zni bilish kerak. Javob degan so'z hozir chiqdi. Okay? Bu bilasiz albatta. Lekin bu yaxshi takrorlash bo'lib qoladi. Question, sual. Number 5, easy. Easy degan oson, oson, o'ng'ay, oddiy degandek-ku. Oddiy emas, oson, o'ng'ay. Oddiy degan boshqa gap ku. Okay, uzun gapning qisqasi easy, oson, o'ng'ay, qiyin degan-ku. Hozir chiqdi. Bir so'zni o'rgangandan keyin qarshi ma'nosi yoki o'xshash ma'nolik so'zlarni o'rganish bunday yaxshi ish ku. Okay, shunday qilib ingliz tilimiz asosda murakkablashib bordi. Easy ni ko'rdik, oson, o'ng'ay deb. Number 6, enough. Enough degan yetarlik degan gap. Masalan, yetarlik vaqtni enough time deymiz. Yetarlik pulni enough money deymiz. Okay? Enough yetarlik. Hamda easy enough deb chiqdi. Yetarlik oson debchi. Ya'ni osonligi yetarlik demakchi ku. Okay? Ya'ni o'disdan chiqarligidek yoki bir taraf qilarligidek holatdagi oson demakchi ku. Easy enough degan ma'nosi. Deganning ma'nosi. Yetarlik oson. Okay? Qisqasi enough yetarlik. Number 7, paper. Paper degan so'z ma'nosi, asli so'z ma'nosi qog'oz. Bugungi darsimizda imtihon qog'ozi degan ma'nosi. Masalan, English paper desak qanday? Ingliz tili imtihon qog'ozi bo'ladi. French paper desak fransuz tili imtihon qog'ozi bo'ladi. Agar mathematics paper bo'lsa, matematika imtihon qog'ozi bo'ladi. Ya'ni imtihon qog'ozi degan ma'nosi paper. Number 8, fail. Bu abiyamda degan pass'ninki naq qarama-qarshi ma'nosi. Pass degan o'tish, imtihondan o'tishga qartilgan, failchi o'tolmaslik. Okay? Ya'ni mag'lub bo'lish degan ma'nosi bor albatta. Okay? Fail imtihondan o'tolmaslik yoki mag'lub bo'lish degan ma'nosi hozir degandek. Number 9, answer. Ma'lum degan question degan savol, answer degan nima? Ashuni naq aksi, ya'ni javob bo'ldi. Okay? Number 10, mark. Bo'ldi natija yoki nomer va natija emas. Kechirim nomer. Mesela imtihan numara qartilgan nomer. Nomerim yuqori bo'libdi, nomerim tuvan bo'lib qolibdi deb qo'yamiz-ku. Yuqori nomerni high mark deydi, tuvan nomerni low mark deydi. Bugungi darsimizda men low degan so'zni yana bir takrorlab o'tib ketamiz. Tuvan. Okay? Bu 14-so'z, yana kelganda yana bir deyman. Qisqasi 10-so'z mark, ma'nosi nima? Nomer, imtihon nomeri qartilgan. Number 11, rest. Rest degan qapqagan qismi. Masalan, topshiriqimning 3 ta ish qismini ishlab bo'ldim. Qapqagan qismini ati ishlay deb qo'yamiz-ku. Qapqagan qismi degan shu rest. Masalan, rest of my homework bo'lsa, mening topshiriqimning qapqagan qismi degan gap. Rest. Masalan, rest of the money bo'lsa, pulning qapqagan qismi. Rest of the time desak, vaqtning qapqagan qismi degandek shu. Qapqagan qismi qisqasi. Okay. Number 12, difficult. Abiyam easy degan to'qol. Oson ne? Oson o'ng'ay ne? Difficult degan ashunday aksi. Qiyin degan gap. Qiyin, mushkul. Okay. Difficult, qiyin, mushkul, tas. Number 13, hate. Bu o'sh ko'rish degan gap. Savodashlar yaxshi ko'rishni biladi, like. Hate degan uchun ashunday aksi bo'ldi. Okay. Hate, o'sh ko'rish. Number 14, low. Abiyam dedim low mark desak qanda tuvan nomer bo'ladi. Low degandan keyin tuvan. Number 15, cheer. Cheer degan shavqin suran selish degan ma'nosi bor. Undan keyin masalan up ni qo'shib keyniga. Masalan cheer up desak nima bo'ladi? Ko'taranki ruh bo'lish degan gap. Masalan qarshi tarafga cheer up desak bir odamga. Da bu o'zini ko'taranki tutadi deganimiz. Okay, cheer up. Okay, cheer up yuqori o'zini yuqori ko'taranki ruh tutish degan ma'nosi bor. Cheerning abiyam deganda shavqin suran selish degan ma'nosi bor. Okay. Okay, number 16,
guy degan odam, yigit degandek bir so'z. Masalan, men bir odamni ko'rdim ko'chada deb qo'yamiz-ku. Men ko'chada bir odamni ko'rdim, u menda ekan deb. Unda o'sha vaqtda masalan, I saw a guy in the street. Masalan, he said hi to me. Masalan, men ko'chada birisini ko'rdim, u menga yaxshimi dedi yoki menga salom qildi. Deb qo'yamiz-ku yoki ko'chada men birisininki masalan yiqilib tushganini ko'rdim yoki birisini bunday qilganini ko'rdim deb qo'yamiz. O'shada ma'lum birisi yoki bir odam degan vaqtimizda shu guy degan so'zni ishlatamiz. Okay? Adam yigit degan ma'nosi bor. Yoki birisi deb tushunsak ham bo'ldi. Number 17, top. Top degan usti shu cho'qqisi degan so'z. Masalan, beshimning cho'qqisiga men bunda bir narsani qo'yib oldim deb qo'yamiz-ku. Uning beshining cho'qqisida bunday narsa turdi degandek. Top of his head yoki top of my head. Beshimning cho'qqisi, beshimning usti degandek-ku. Qisqasi top degan usti, cho'qqisi, eng ust tarafi degandek so'z. Albatta topni o'rgangandan keyin albatta uningki qarshi ma'nosi bo'lgan tili deganni o'rganish kerak. Okay, topni nima dedik hozir? Usti, cho'qqisi dedik. Unda bo'lsa tili, asti, yana tuvi deganni deymiz, bottom deymiz. Okay, ma'no bilib olsangiz foydali. Top, usti, cho'qqisi, bottom, asti, tuvi degandek-ku. Top, bottom. Okay. Xo'sh, eng oxirgi so'z last. Last degan davomlashish degan gap. Masalan, imtihon 2 soat davomlashdi, bizning parangimiz 1 soat davomlashdi deb qo'yamiz va ashadagi davomlashish last. Okay. Xo'sh, yuqorida so'zlarningki o'qilish ahvolini ko'rdik, ma'nolarini tushunib chiqdik. Endi biz bunda dialog o'rganamiz. Albatta, dialogni o'rganishdan burun darsning temasiga bir ko'z yugatib the French test degan darsimizning temasining ma'nosi nima? Fransuz tili imtihoni degan gap va testni men olganman dedim. Examga o'xshash imtihon degan ma'nosi va so'z degan. French degan fransuz tili degan ma'nosi var mishada. Okay? The French test degan endi fransuz tili imtihoni degan gap. Dialogni o'rganishdan burun biz bir savolni ko'radigan bo'lgan, bu savol shu biz dialogni o'rganib bo'lib javob berishga tegishli savol. Bu savolga javob bermay turib qanday mashq o'tmaymiz. Shundaqmi? Bu bizning Uda başdan ayak qilayotgan ishimiz. Xo'shunda u savol qaysi? How long did the exam last? How long degan qancha uzun degan gap. Did the exam last? Did degan yordamchi fe'l, bu qaysi fe'lning yordamchisi? Last degan fe'lning yordamchisi. Last degan nima dedik ham? Davomlashish degan tuqi. Unda davomlashdi bo'ldi-ku. Did last bo'ldi. Nimani demakchi the exam imtihon. Undan sonra imtihon qancha uzun davomlashdi degan gapganda, bu bir o'tgan oddiy zamondagi savol jumla. Buni bilasiz-ku. Bu savol jumlaning qanday bir qurilma ekanligini bu savol jumlaning. Didning nimaligini men tushundirsam bo'ldi-ku. Do degan yordamchi fe'lning o'tgan zamon shakli. Tushundirsam yana ko'nglim unimidi. Fe'l qaysi? Last. Last degan shu rast fe'l yoki haqiqiy fe'l. Did degan, do degan yordamchi fe'lning o'tgan zamon shakli. Demakchi, do'ning o'tgan zamon shakli did bo'lib kelib, bu bir o'tgan zamondagi jumla bo'lib qolganninki asosliqda sababi shu. Ya'ni bu jumlani o'tgan oddiy zamondagi jumla qilayotgan nima? Yordamchi fe'l did. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, agar bu gapni tushuniksiz bo'lsa, qarang. Albatta, kon darslarga qaytib berib, bu kon darslarni boshdan boshlasangiz, albatta hech qanday ziyon yo'q. Okay, men navada darsimizga mushu nuqtadan kirib qolgan bo'lsangiz, oldin o'rganmay, mushadan boshlab ko'rgan bo'lsangiz, oldingi darslarni ko'rishingizni tavsiya qilaman. Okay? Xo'sh, unda bo'lsa, biz javob berishga tegishli savol mush ekan. Imtihon qancha uzun davomlashdi degan gap ekan. Endi biz mushu savolni esimizda ching tutib turib qanda nimani ko'rib boqaylik. Dialogni ko'rib boqaylik. Dialog nima? Lesson 103 ya'ni the French test degan temadagi dialog. Dialogdan burun biz rasmga bir tez ko'z yugatib qarang. Ikki o'g'il bola zalda turib bir narsa deyishib turib. Nimaning oldida ekan ular? Shu Qarag'anda imtihon uyining oldida ekan, imtihon berib chiqibdi Qarag'anda.
Okay? Examination room degan bu taxtaydagi yoki viviskadagi so'z nima? Examination degan amaliyotda examning asli atilishi yoki so'z asli shu. Examination degan so'zning asli shakli qisqartib buni exam deb oladi. İmtihan deganga mana bu ham shuni deyishni unutib qolibdim, kechiring. Exam amaliyotda examinationning qisqartirilmasi, imtihon. Room degan uy bilasiz, examination room degan nima? Shu imtihon uyi, imtihon elish uyi degan gap bu. Demakki bu ikki bola, bu ikki er kishi yoki koridorda yoki zalda turib qandaq shu imtihon to'g'riliq qaralishayotgandek qildi. Birisining qo'lida English, mathematics deb bir narsalar turdi, kitap materiyallar deylik. Yana birisining qo'lida French tasks deb turdi, ya'ni fransuz tili imtihonlari degan gap. Yana birisininki English, mathematics degan gap. Bularning qo'lidagi shu imtihonga munosabatli materiallar ekan. Okay? Xo'sh, birisining ismi Gary, yana birisining ismi Richard. Bu Gary bilan Richard degan kishi nimalarni deyishdigan qarayli, Menga aytib qo'yadigan bo'lganingiz-ku boshda bir qatim. Gary munda edi. How was the exam, Richard? Bir qatim, How was the exam, Richard? Desa, Richard nima javob berdi? Not too bad. Not too bad. Dedi deb bo'lib, I think I passed in English and mathematics. I think I passed in English and mathematics. Deb bo'lib, the questions were very easy. The questions were very easy. Deb bo'lib, how about you, Gary? How about you, Gary? This is Gary Ndedo. The English and maths papers weren't easy enough for me. Yana bir qatim, The English and maths papers weren't easy enough for me. Deb, anankin deydi, I hope I haven't failed. I hope I haven't failed. This Richard dedi. I think I failed the French paper. Yana bir qatim, I think I failed the French paper. Depending dedi, I could answer 16 of the questions. I could answer 16 of the questions. They were very easy. They were very easy. But I couldn't answer the rest. But I couldn't answer the rest. They were too difficult for me. They were too difficult for me. You say Gary dedi. French tests are awful, aren't they? French tests are awful, aren't they? This is Richard dedi. I hate them. I hate them. I'm sure I've got a low mark. I'm sure I've got a low mark. This is Gary dedi. Oh, cheer up. Oh, cheer up. Perhaps we didn't do too badly. Perhaps we didn't do too badly.
deb bilib yendim deydi. The guy next to me wrote his name at the top of the paper. Bu bir uzun cümle, yeni bir kademe. The guy next to me wrote his name at the top of the paper. This is Richard dedi. Yes. Yes. Degandi Gary qo'yib. Then he sat there and looked at it for 3 hours. Then he sat there and looked at it for 3 hours. He didn't write a word. He didn't write a word. Xo'sh, savoldoshlar, yuqorqisi o'qilish ahvoli tekstniki dialogning albatta qayta keyingi yandirib qayta anglishingizni umid qilmang. Okay, bir ish qatim anglab bo'ldi qilmang. Okay, qayta yandirib anglab, do'rab o'qib qilishingizni umid qilmang. Okay. Bu til saviya degan bir ish qatimda chiqib qolgan narsa emas. Bak ko'p tirishchilik ko'rsatish to'g'ri keldi. Okay. Ondan sonra nazariyani so'zlab o'zimizning amaliga kelsak qarang, dialogni tushuntirmay hozir. Gary nimda boshladi gapni? How was the exam, Richard? Qandaq bo'lsa, imtihon Richard dedi qo'y. Imtihon qandaq bo'ldi demakchi qo'y. Imtihon qandaq bo'ldi? How was the exam, okay? imtihon maydonidan chiqib bo'lib, ya'ni imtihon bir tarix aylanib qoldi ku, o'tgandagi bir ish bo'lib qoldi bu imtihonning qanday bo'lganligini shu o'tganki oddiy zamonda so'rayotganligini men bak tushundirsam bo'ladi ku. How was the exam, Richard? imtihon qanday edi demakchi ku. Yine Uyg'urchada jonliq qilib nima deb tushunamiz buni? Imtihon qanday bo'ldi deb tushunamiz. Okay? Richard gapga nima deb javob berdi? Not too bad. Buni to'liq desak nima bo'ldi? Bu jumla amaliyotda qisqartirilgan bir jumla, bilasiz siz. It was not too bad degan gap bor. It was not too bad deki it was qoldi bu yerda. Not too bad degani shu. It was not too bad demakchi yoki the exam was not too bad demakchi. Ya'ni not degan emas, to degan back, bad degan eski. Ya'ni back nachar emas demakchi bu. Ya'ni back yomon emas desak bo'ldi ku Uyg'urchada. Okay? Back nachar degilmaydi degan back. Okay? Deb qilib I think I passed in English and mathematics. I think. Men o'ylayman yoki men deb qarayman yoki meningcha degan gap ku bor. Nimani? Mishariki that chiqqan amaliyat. I think thinking that chiqqan men sog'lashlarning yodida bor oldingi darslarda that degan so'z o'zining keyindan bir jumlani agashtirib kelgan bir ahvol bor degandim ku. Nima deb oladi buni? Men o'ylayman shuni, that degan shu ku, u shu. Ya'ni men o'ylayman shuni, ya'ni I passed dedi. Men o'tdim dedi. In English tilida and mathematics va matematikada dedi. Ya'ni men o'ylayman, men ingliz tili bilan matematikani o'tab ketdim degan gap bu bor. Bo'lsa that ninki majmunda chiqqanligini bilasiz-ku, men shuni faqat shuni eslatmoqchi. Thatni bir yodingizga selish haqida. Ya'ni I think that I passed in English and mathematics degan jumladagi thatni ya'ni chiqqan. Bu chiqilishni aytib kam uchraydi degandim kon darsda. Okay? Nima tushunamiz buni? Men ingliz tili bilan matematikada o'tdim deb o'ylayman deb tushunsak bo'ldi-ku. Okay? Keyingi jumla qarang. The questions were very easy. Savollar bo'lsa, bak osankan degan gap qolib. Were, are emas were. O'tgan oddiy zamon ifodalanadi-da, diqqat qiling. Bo'lsa, savollar bak osankan deb olsak bo'ldi-ku. Nimani demakchi? O'sha English bilan mathematics testlarni yoki examlarni demakchi. Okay? Savollar bak osankan deydi. Deb bo'lib, how about you, Gary deydi. Sizchi Gary degan gap bu. How about you deganni bakcha quchratdik biz. Masalan, how about me degan, menchu degan gap.
how about it degani uchu deganga masalan ma'lum bir narsaga qarab turib. Okay? How about degan qanday shu. Undamda chu degan ma'nosi bor. Bir so'z birikmasi how about degan. How about you, Gary? Siz-chu Gary dedi. Gary nimda javob berdi bu gapga? The English and maths papers weren't easy enough for me dedi. Ingliz tili bilan matematikaning qog'ozlari, imtihon qog'ozlari degandim men abiyam. Okay, paperning imtihon qog'ozi degan ma'nosi bor degandim ku. Men aytganlar ingliz tili bilan matematikaning imtihon qog'ozlari dedi. Weren't easy. Weren't degani were not ning qisqartirilmasi. Ya'ni emaskan demakchi ku. Nima qanday emaskan? Easy enough. Oddiyligi yetarlik. Emaskan demakchi. Kim uchun? For me, men uchun. Undan so'ng bu jumlani boshdan oxirida yig'ib, yo'gab, ana qamlashtirib ravon desak, Uyg'urchada nim deb olamiz bu Uyg'urchada? Ingliz tili bilan matematikaning imtihon qog'ozlari men uchun yetarlik oldi oson emaskan demakchi, osonligi yetarlik emaskan. Okay? Chunki tushunishqom ma'qulay Uyg'urchada albatta yetarlik oson emaskan demaymiz. Ancha oson emaskan deb olamiz-ku. Shu ancha oson emaskan degani shu osonligi yetarlik emaskan deganimiz ku. Uyg'urchada jonliq deganda ancha oson emaskan deb olamiz. Inglizchada shu so'z ma'nosi bo'yicha tushunsak, osonligi yetarlik emaskan men uchun deb olamiz. Okay? I hope I haven't failed. I hope degan umid qilaman degan gap. Nimani? That I haven't failed. Yani that niyada chiqib buni bilyapsiz. Men da'vatlayman, o'zingiz bayqamang. I hope that I haven't failed. Yani men umid qilaman shuni. Yani nimani? I haven't failed. Haven't failed deki have nima deb tushunasiz? Hozirgi bitgan zamonninki formulasining muhim tarkibiy qismi have deb tushunasiz. Fail degan, ya'ni qadimimiz bilgan fail, ya'ni mag'lub bo'lish yoki o'tanmaslikdagi failninki bitgan shaklda tushunasiz. Demakchi ma'nimi hozir bitgan zaman juma diqqat qiling. Nima deb olamiz bu Uyg'urchada? Men umid qilaman, ya'ni o'zimninki o'tanmay qolmasligim ne deydi u? Haven't degan bo'lmaslik, fail degan o'tanmasligini, o'tanmay qolmaslik, ya'ni o'tib ketishimni degan gap bu. Ya'ni o'tanmay qolmasligimni umid qilaman degan gap bu. Bundan so'ng ikki dona inkor qilyapti. Haven't degan bir bo'lmaslikni ko'rsatsa, fail degan o'tanmaslik bo'lsa, ya'ni o'tanmaslikning bo'lmasligini, ya'ni o'tanmay qolmasligimni deb olamiz, o gapni tushunyapsiz. Okay? Ya'ni jonliq desak buni men o'tib ketishimni umid qilaman deb olsak bo'ldi-ku. Okay? Yoki o'tanmay qolmagan dema deb umid qilaman deb olsak bo'ldi. Okay, Gary ashtadi dedi. Desa Richard nim dedi. I think I failed the French paper. Men o'ylayman that chiqoldi, yana bir qatmday. I failed the French test. Men o'tamadim nimadan fransuz tili imtihonidan dedi. Okay? Ya'ni fransuz tili imtihon qog'ozida men mag'lub bo'ldim degan gap bu. Bunda so'z ma'nosi bo'yicha asal. Jonliq qilib deymiz. Menimcha men fransuz tili imtihonidan yoki imtihon qog'ozidan o'tamadim yoki imtihondan o'tamadim tamda olamiz. Taplab I could answer 16 of the questions. Could degan nima? Can ni o'tgan zaman shakli. Can degan qila olayman bo'lsa, masalan I can answer desak, men javob bera olayman bo'ladi. I could bo'lsa shu. Bera oldim yoki bera oldim deb can ni o'tgan zaman shakli o could degan biz deb bo'lgan bu gapni. Bundan can ni hozirgi zamonga ishlasak, could ni o'tgan zamonga ishlasak nima deb olamiz? Bera oldim deb olamiz. Agar I can answer 16 of the questions desak, asl shaklda can deb olgan bo'lsa, savollarning 16 javob bera olayman bo'ladi. Could bo'lgan o'tgan zamonga yetkazsak bu gapni bera oldim deb olamiz. I could answer degan men javob bera oldim dedi. Nimaga? 16 of the questions. 16 degan 16 of the questions degan savollarning degan, ya'ni savollarning 16siga demakchi. Uyg'urchada buni savollarning 16ga javob bera oldim deb olamiz yoki hamma savolning
ichida masalan 16 javob beraldim deb almaydi. Bu gap murakkablashib ketadi. Qisqartirib bo'lganda 16 savolga javob beraldim deb olsak bo'ldi-ku. Idealashtirib, okay? Men 16 savolga javob beraldim dedi deb bo'lib they were very easy. Ular bek oson ekan dedi. They were o'tgan oddiy zaman diqqat qiling, ha? Were are no o'tgan zaman shakli. Hozirgi zaman bo'lgan bo'lsa they are deb oladi. O'tgan zaman bo'lg'achqa they were deb atadimi? O'tib ketgan ishlarni deyishadi bular. İmtihanlar asanken, kıyınken, öteledim, ötenmedim de. Gittim düşünüştük o. Okay? They were very easy. Ulan nihayet asanken deydi. But I couldn't answer the rest. Rest nenim degen tamabiyem? Kapkagan kısmı ya. Demek sualların 16'a cevap verelim. Kapkagan kısmı hakkında I couldn't answer. Abim I could answer ne cevap verelim de bağım. I couldn't answer ne demez. Cevap veremedim demiş. But I couldn't answer the rest. Nemde kalımız bu bunda olganda. Lekin men kapkagan kısmıga cevap veremedim dep alımız bu. Suallarning demekçi. Suallarning kapkagan kısmıga the rest, okay? Dep bulup they were too difficult for me dedi. Ular men üçün bek kıyınken dedi. Too difficult degen bek kıyınken. Intayin kıyınken. Too degen bek. İntayin degen gap o bilsiz ha. They were too difficult for me degen. Ular men üçün tolumu kıyınken yoki qiyin bo'ldi deb alsak bo'ldi. Desa Gary nimdeydi o? France tests are awful, aren't they? Fransız tili imtihanları deydi. Tushunishibdi? Are bo'lsa awful, nachar, bek aski deydi. Awfulni bilasiz, awful degan nachar, aski, odamni bir xil bezor qiladigan holatdagi nachar degan gap qo'y. Demakchi, Uyg'urchada fransuz tili imtihonsi bek aski deb olsak toza tez qo'llashmaydi. Uyg'urchada biz masalan imtihonni aski demaymiz, imtihonni nachar demaymiz. Bo'lmaydi ekan deb olamiz qo'y, shu gap yodingizda qo'y. Fransuz tili imtihoni bo'lmaydi jumo degandek bir gap bor amaliyotda. Uyg'urcha desak. Uyg'urchada fransuz tili imtihoni bek nachar jumo demaymiz demakchi-ku, lekin awful degan shu nachar, aski degan gap. Majumla shaklini bilasiz. Oldida French tests are awful deydi, kendin aren't they deydi. Majumla shaklini bilasiz. Oldida jazmlashtiradigan bir jumlani deb, kendin uni ta'tir oldi, inkor holatda ta'tir so'rayotdi. Ya'ni bo'lib mundaq, shundoq emasmi? Yoki mundaq emas, shundoqmi ya? Degandek işte bir jumla shaklini biz jiq ko'rgan-ku. Ashunga agar yodingizda bo'lsa shu jumla shakli, mana jumlani tushunish tez emas. Ya'ni fransuzcha imtihon bo'lmaydi jumo. Unda emasmi ya debda olsangiz bo'ldi. Oldida bo'lmaydi yoki nachar deb, unda emasmi ya degan gap aren't they degani. Bu jumla shaklini tushunishlik-ku. Okay? Masalan, you are a student, aren't you? Degan jumla shakli yodingizda bor-ku, siz bir o'quvchi. Shunda emasmi ya? Yoki unda emasmi ya deb ta'tir so'raydigan bir jumla shakli bor-ku, shunga o'xshab tushunsangiz bo'ldi. Okay? French tests are awful, aren't they? Fransuz tili imtihoni bo'lmaydi jumo, unda emasmi ya deb so'radi Gary. Richard nima javob berdi bu gapga? I hate them dedi. Men ularga shunchalik o'sh. Okay, men ularga o'sh dedi. Fransuz tili imtihonlariga demakchi. Nimishqa bu ko'plikni ishiltidi? Nimishqa French test is awful, isn't it deb qilib birlikda. Ammo ko'plikda oladi. Barliq fransuz tili imtihonlarini demakchi. Masalan, o'tir maktabdagisi bo'lsin, mayli oliy maktabdagisi bo'lsin, mayli kasbiy fransuz tili imtihoni bo'lsin yoki odatdagi fransuz tili imtihoni bo'lsin. Ishqli fransuz tili imtihonining har qanday bo'lmaydi demakchi bu yerda. Shuni ko'plikni oldi demakchi. I hate them dedi. Men ularga o'sh dedi. I'm sure I've got a low mark. I'm sure degan men jazmlashtira olmayman degan gap bu bilasiz buni. Yana bu yerda that chiqib qolgan ahvol bor. I'm sure that I've got a low mark. Men jazmlashtira olmayman. I've got degan menda bor yoki men yeki bo'ldim demakchi. A low mark. Bir tuvan nomerga. Ya'ni men cho'qim tuvan nomer oldim deb olsak bo'ldi jonliq qilib. Men cho'qim tuvan nomer oldim yoki men jazmlashtira olmaymanki men tuvan nomer olib qoldim. Okay? Desa Gary nima deydi?
Oh, cheer up. Oh degan, hey, hey. Degandek bir gap. Cheer up degan nima? Bu ham yodingizda bor. Men cheerni tushuntirganda degandim, cheer degan so'z up bilan qo'shilsa, qarshi tarafga masalan, voy ko'tarangirak, ro'yingiz uncha vakilqi ma'yuslanib ketmang. Ko'tarangiroq turing yoki ro'yingizni ko'tarib turgandaq degandek bir gap degandim, bu cheer up. Naq shu gap. Yine Richard A gapni deganda, hey, men tuvan numarab qoldim jumo deganda Gary qopib, undan deb ketmang, o'zingizni ruhliq tuting degan gap. Deganim uchun cheer up degan. Unda bo'lib, perhaps we didn't do too badly deydi. Perhaps the bill says balkim degan gap. We didn't do degan biz qilmadik deydi. Too badly, nachar deydi. Badly degan badningki ravish shakli hisoblashlar biladi. Bad bo'lsa sifat bo'ladi. Badly degan ravish shakli. Too badly degan shu nachar holda demakchi. Nachar holda qilmadik. Degan gap nachar holda qilmadik. Nachar holda ishlamadik demakchi imtihon savollarini. Okay? Ya'ni balkim biz uncha nachar ishlamagandimi demakchi bu yerda. Perhaps we didn't do too badly. Okay? Digante da bo'lib yermida gapni qo'shdi qaram. The guy next to me wrote his name at the top of the paper. The guy degan elqi adash yoki elqi odam deydi yoki elqi yigit. Next to me. Mana yanchi o'tgan yoki mening yenimda o'tgan demakchi. The guy next to me. Okay? Ma'lumki ingliz tilida bu gap ta'tir ifodalandi. Biz Uyg'urcha nima deymiz? Mening yenimda o'tgan elqi adash deb olamiz. Uyg'urchada mening yenimda o'tgan elqi adash deb olsak, inglizchada elqi adash deb bo'lib, mening yenimda o'tgan deb oladi. Mana bilasiz, a? Biz jiq degan bu gapni. Demak, mening elqi adash, ya'ni mening yenimda o'tgan deb wrote his name, yozdi o'zining ismini deydi. At the top, ustiga deydi. Nimaning of the paper. İmtihan qog'ozini, ya'ni mening yenimda o'tgan elqadash ismini imtihon qog'ozining ustiga yozdi deydi. Deganda Richard bu gapni anglab bir gap chiqib qolarmiki deb yes deydi. Andincho degan gap ma yes. Yes degani ha andincho degan ma'nosi ham yerda. Okay? Ya'ni gapni davomlashtir demakchi. Okay? This is Gary nima deydi? Then he sat there and looked at it for 3 hours. Then degan andin degan gap. He sat there degan u o'tadi ashada degan gap. And looked at it qardi bununga for 3 hours. 3 soatcha dedi. Yine bu ashada o'tgan peti bununga 3 soat qarab o'tadi yoki bu bununga ashada 3 soat qarab o'tadi deb olsak bo'ladi bu gap. Okay? Sat degan sitni o'tgan zaman shakli. Looked degan look ni o'tgan zaman shakli. Bu jumla ters emas, ha? Ondan u ashada o'tadi va uningga qarab 3 soat yoki uningga 3 soat qaradi degan gap bu Uyg'urcha jonli qilib. Ondan u ashada 3 soat uning qarab o'tadi dedi shu. Paperga it degani paper qartilgan. Looked at it. Okay? That bo'lib he didn't write a word dedi. He didn't write degan u yozmadi degan gap bu o'tgan zamondagi inkor jumlamani bilasiz. Didn't write dedi. He didn't write. U yozmadi dedi. Nimani? A word, bir so'z nima dedi. Ya'ni bu ashada o'tgan paytda uning 3 soat qaradi yoki 3 soat qarab o'tadi. Bir so'zni yozmadi dedi. Birami so'z yozib boqmadi dedi. He didn't write a word, okay? Ya'ni sen bilan men xil yaxshi ishlagan o'xshaymiz demakchi-ku. Men yenimdagi adashni so'rsam, u degan ismini yozib qo'yib, bosh qog'ozning eng cho'qqisiga. 3 soat ash qog'oz qarab o'tadi degan qanday gapim men o'ylayman. Ashuni selishtirgandan biz xili yaxshi va'da o'qitmoqchi-ku. Okay? Qo'shimda olsa bu dialogninki tarjimasi savolashlar. Xohlasangiz qanday keyinga yandirib qayta anglang. Ba'zi tushunmagan narsalar tushunishlik bo'lib qolishi mumkin. Agar savolingiz bo'lsa qanday tortinmay mushu videoning tagidagi inkas o'rniga inkas qoldiradigan yoki inkas qoldirib qo'ysangiz men javob beraman. Okay? Qo'shimda olsa biz tushungan bo'ldik, o'qib ham ma'nosini tushungan bo'ldik dialogninki endi qanday qilamiz? Yana savolga javob beramiz. Issiqda. Qarang. How long did the exam last? İmtihan qancha uzun davomlashdi degan gap bu.
Name is it lasted 3 hours. It lasted 3 hours. Biz nereden biliriz bunu? Yani o 3 saat davamlaştı degan gap bu. İmtihan qancha uzun davamlaştı? O 3 saat davamlaştı. Nereden biliriz bunu? Mana eng oxirida nima dedi? He sat there and looked at it for 3 hours. O'shada o'tirib, o'tirgan paytda uning 3 soat qarab yoki o'tirib yoki o'shada uning 3 soat qarab o'tadi deydi bu yerda. Okay? 3 hours. Shu yerdan kelgan. It lasted 3 hours. Shu yerdan shu ma'no chiqdi. Xo'sh, unda dialogni o'qib bo'ldik, savoqdoshlar, ma'nosini tushunib bo'ldik. Ham biz qanday qilamiz albatta? Shunchalik tushungan vaqtimizda qanday dialog amal mashq ishlaymiz. Lesson 104. Bu nihoyatda qiziqarli bir mashq. Albatta mushu to, very, enough degan uch so'zga bo'lgan tushunchangizni cho'nqurlashtiradigan mashq. Shu diqqat qilgaysiz. Mening deganim bo'yicha ishlang degan qismlarni o'zingiz ishlab ko'rgaysiz. Okay? To'limi muhim uch so'zmi? To, nihoyatda. Very, back. Enough, yetarlik. Xo'sh, unda olsa, qaysi qanday ishlatildi zodi ko'raylik-ku. Avim dialogni ko'rish jarayoni cho'qim o'ylandingiz. To debdi, very debdi, enough, masalan, easy enough, not easy enough debdi. Zodi qanday ishlatildi ko'raylik qarang, ha. Mana katakchichida bunda jumlalarni berib qarang. Men birdan tushundirman. I could answer the questions. Degan gap bu. Men savollarga javob bera oldim degan gap bor. Could, can o'tgan zaman shakli. Agar I can answer the questions degan bo'lsa nima bo'lgan bo'ladi? Men savollarga javob bera olmayman bo'ladi. Hozirgi zamonda ishlatilgan bo'lsa, o'tgan zaman shakli could, ya'ni can o'tgan zaman shakli could kelgandikanlar nima bo'ldi? Men savollarga javob bera oldim deb o'tgan zamanda olamiz. Okay? Ikkinchi jumla. They were very easy. Ular bek asan can. Okay? Üçüncü cümle. I couldn't answer the questions. Men soallarga cevap veremedim. I couldn't. I could answer the questions. Men soallarga cevap veremedim. I couldn't answer the questions. Men soallarga cevap veremedim. Not aksi. Okay? Tersiniz. They were too difficult. Ular tolumu qiyinken, yoki back qiyinken, too difficult, back qiyinken, intayin qiyinken. Okay, they were too difficult. Were ne bilsiz, are ne o'tgan zaman shakli. The questions were easy enough for me to answer. The questions were easy enough degan savollar oddiy yetarlik oddiy ishkan degan gap bu. Kim uchun? For me. Nima qilishga? To answer, javob berishga. Bundan savollar mening javob berishimga nisbatan xeyli oson ekan degan gap-ku. Uyg'urcha degan gap-ku, Uyg'urcha jonliq desak. Savollar mening javob berishimga nisbatan qanday? Xeyli oson ekan. Easy enough. Ya'ni osonligi yetarlikkan demakchi. Uyg'urchada buni xeyli oson ekan deb olamiz-ku. Keyindagisi. The questions were too difficult for me to answer. Savollar qiyin ekan men uchun javob berishga. Savollar mening javob berishimga nisbatan javob berishimga qanday to'liq qiyin ekan, men javob berolmadim degan gap chiqdi bu gapdan. Bundan mana ikki jumla shaklini yaxshi tahlil qilib men hozir deb bergandek, eng ostidan sanaganda ikkinchi jumlani nima deb oldik hozir? Savollar mening javob berishimga qanday xil oson ekan, ya'ni osonligi yetarlikkan deb oldik. Eng teglikisini deb oldik. Mening javob berishimga to'liq qiyin ekan deb oldik. Ya'ni savollarni javob berolmadim degan gap chiqdi bu bundan. Majburiy shakllarni bo'lsa videoni misha to'xtatib qo'yib, o'zingiz qayta bir qatim ko'rib, o'zingiz qayta bir tahlil qilaman deb gap bo'yicha yoki qayta yondirib anglang gapni. Andan keyin qaytib kelib qanday tuvanliklarni ishlaysiz. Qarang. A bilan B ikki rasmni solishtiraylik qarang. A nima? Easy. A rasmda easy ligi chiqib turdi so'aninki. B rasmda
difficult'lığı çıkıp durdu. Şunu maşık sözünü verip koyduğu ayrım aldı. A resimden tigge easy, B resimden tigge difficult. Buna çıray şekilde, çıray ifadesinde mükemmel olduğu ama bala easy diyen mağarasında hoşal o taraf easy tuttu. Difficult diyen mağarasında kanda dışını kaşlap koşumlu türlüp gitip şundak koy. Hoşunda olsa bunundaki asaslık söz birikmesi ne mi? Answer all the questions. Barlıq suallara cevap vererleş, yaki beriş. Hoşunda olsa biz nimde basak kulama eyni. Karana he ma bu personaja yaki ma üçüncü şahsa ma bala deyli A resimdeki. He could answer all the questions, okay? O hemen suallara cevap vererledi de basak could arkalık. Yani ma katakçın aşırıki suallarni şununla tatbiqlayli demek çok ağır bir resimge. Katakçın aşırıki ma cümlelerini her bir resimge tatbiqlayli demek çok qarana. He could answer all the questions, okay? Eğer maskıldı. Birço he couldn't answer all the questions desek buldu. Okay, very good. İki cümle katta qarana. Elbette he, I ms. Ma katakçıda I da bagenti. they da barxil bagenti. Biz bunu tatbiqlab ma A, B resimge. He deb e'lotimiz diqqat qiling. Bundan sonra answer all the questions deganga ma birinchi jumlani tatbiqlasak nima bo'ldi? He could answer all the questions, okay? Very good. Bijo, he couldn't answer all the questions, okay? Bu bir cümle katta. Ama o easy degan so'zni ishlatib turib bir jumla tuzib baqsak, qarama jumla o katakchidagi jumlalarning qaysi mos keladi? Masalan, they were too easy yoki the questions were too easy desak bo'ladi-ku, ma easy degan so'zni elib ma katakchidagi qaysi jumlani tatbiqlab ishlasak ma'qul bo'ladi? Ma ikkinchi jumlani ishlasak ma'qul bo'ladi. Ma'qul bo'ladi-ku, qarang. Ya'ni the questions were very easy olma sözünü işletsek ya. Şunu sizin demek çok önemli. Ma biğiço the questions were very difficult desek buldu ya. Şuna he couldn't answer all the questions degen ma cümlenin tüzdük abi. Okay? Yaki ma easy'ni işletip ma tüvenden sanaganda ikinci katakçına işlediki tigiden sanaganda ikinci cümleni işletsek mesela the questions were easy enough for him to answer desek buldu ma cümleni. The questions were easy enough for him to answer desek buldu. Suallar onun cevap verişige yeterlik asanken yoki onun cevap verişige xil asanken deb ağınımız mı? Tiginin sanğan ikinci cümle. Okay? Ma bu bir resmi tatbiq qilsaqchu, the questions were too difficult for him to answer desek bo'ladi. Mana tatbiqlagan bo'lamiz bu. Gapni tushunishki, agar mening yuqorqi ikki rasmni tushungan bo'lsangiz, albatta C, D ikki rasmni farqlantira olasiz, selishtirib tuza olasiz. E, F ikkisini selishtira olasiz. G, H ikkisini, I, J ikkisini, K, L ikkisini, M, N ikkisini eng oxirida O, P ikkisini qanday selishtira olasiz degan gap. Qanday selishtirasiz? Masalan, men yana bir misol olib beraman, qarang. O bilan P ikkisini misol olib beraman, qarang. Eat the orange. Eat the orange degan apelsinni yeyish degan gap. Undan so'ng mavu 5 emas 6 jumla kelma katakchidiki. Shu 6 jumla orqali ifodalab baqsaq yoki 6 jumlaga tatbiqlab ishlab baqsaq qarang. O degan rasmda chiqib turdi, ma ayolninki u apelsinni yeyalganligi. Ma P da chiqib turdi, yeyanmaganligi qarang. Albatta tatliq bo'lg'achqa yeyaldi degan gap, ma sweet degan tatliq. Sour degan chuchmal degan gap. Apelsin chuchmal bo'lsa yegil bo'lmaydi-ku, masalan, bo'libmi cho'ng yoshliqlar yemaydi-ku. Demak, ashuni asos qilib turib men bir necha jumlani deb birman, 6 jumlani deb birman qarang. Ma ekranni ustiga tigga, ma kitapni ustiga tigga chiqarib yursam, ko'zingizni elashtirarmisizmi? Surib yurmay, og'zaki kelam deb biray qarang. Ma she could eat the orange. Bu apelsinni yeyaldi.
Ma P arasında she couldn't eat the orange. Sak bo'ldi u apelsini yeyemedi ya. Ondan sonra oğa ma sweet ni işiltip tutup bakay qarang. The orange was sweet enough for her to eat. Desak bo'ldi. The orange was sweet enough for her to eat. Yani apelsin onun yeyishi uchun yetarli tatliq edi degan gap bu. Okay? The orange was sweet enough for her to eat. Nasma P nicho. The orange was too sour for her to eat. Chandans nimishqa sweet enough ni ishlatganimni, nimishqa too sour ni ishlatganimni. Agar tushunmagan bo'lsangiz, qaytib berib, bu jumlalarni tushuntirishimni qayta anglasangiz bo'ladi videoni kaniga yondirib. Okay? Bundan bu sizga qilib qoldi. Sizga qilib qolgan holatda qandaq men tonimaydigan so'zlarni endi bir qatam tushuntirib bersam bo'lmaydi. Lekin amaliy jumlalarga tatbiqlab ishlashni qanday o'zingiz qilasiz og'zaki. Yandir. Qilmasangiz bo'lmaydi. Okay? Ingliz tilingiz chiqmaydi agar qilmasangiz. Çok misal qarma. Xo'shindas A, B'ni tushundingiz, easy, difficult deb keldi. C, D ikki rasmni selishtirsak qarang. C, clever. D, stupid deb turdi. Clever degan aqlli, stupid degan dod degan gap. Okay? Answer all the questions degan barliq savollarga javob berish degan gap. Bundan sonra C'ga nima deb olsak bo'ldi ekan, men bir bisharat beray yoki bir belgi beray. Clever enough. He was clever enough to answer all the questions. He was clever enough. Yetarlik aqlli deb olsak bo'ldi. Machu too stupid to answer all the questions. Barliq savollarga javob berishga nisbatan qanday to'limi bakli dod demakchi. Okay? Demakchi dodligidan boshqa barliq savollarga javob berolmaydi degan gap chiqdi. Okay? Bundan E, F deb birma qarang. E, F da cheap, arzon degan gap, expensive, qimmat degan gap. Buy the car degan mashinani setib olish. Bundan sonra bu mashina setib olish, uning setib olishi uchun to'limi yetarli arzon bo'ldi degan gap qo'y. Bundan sonra the car was cheap enough for him to buy desak bo'ldi ekan qo'y. Ma'nosi the car was too expensive for him to buy. Okay? Yani setib olishiga nisbatan to'limi qimmat to'xtadi degan gap. Yani qimmatligidan setib olmaydi degan gap chiqdi bu. Okay? G, H ni selishtirib birma qarang. Fresh, stale. Fresh degan nima? Yangi degan gap. Yani sap demakchilik. Nimadan duxovkadan yangi chiqqan demakchi. Stale deganchi, buzilib qolgan degan gap. Okay? Eat the cakes degan nima? Nimalarni ma'vo nimdemiz torta. Tortamiz va cake degan tortlar. Eat the cakes degan tortlarni yeyish bo'ldi. Undan sonra fresh enough to eat degan yeyish uchun yetarlik nima? Yetarlik sap degan gap. Too stale for them to eat deganchu. Too stale for them to eat degan ularning yeyishiga nisbatan yoki yeyishi uchun to'liq nima? Buzilib qolgan demakchi bu. Bakli buzilib qolganligidan ular yeyolmaydi degan gap chiqdi bu. Okay? Fresh, stale ma ikkisi siz bilish tegishli ikki so'z. Okay? Lekin I, J da qarang. I da loud dedi, night yuqori ovozda. J da low dedi, tuvan demakchi. Okay? Demakchi yetarlik yuqori ovoz bo'lg'achqa anglay oldi degan gap chiqdi. Strolib qo'yg'ishni. Bu to'limi tuvan bo'lg'achqa anglayolmaydi degan gap chiqdi ular uchun. To'limi tuvan bo'lg'achqa anglayolmaydi degan gap chiqdi. Qolganini o'zingiz ishlang, okay? K bilan L da qarang. Low, paka, high, egiz. Tamga qartilgan. Ya'ni uning tamga yamishi uchun pakaligi yetarli degan gap low enough. L da u yamishay desa to'limi egiz gap qoldi. Too high for him to climb deymiz. Climb degan tamga yamish. Climb the wall degan tamga yamish degan gap. Okay? M bilan N qarang. M soft, N hard. Soft degan yumshoq, hard degan qattiq. Eat the pear deganchu nashbitni yeyish bo'ldi. Undan sonra yetarlik yumshoq degan nima deymiz? Soft enough deymiz. To'limi qattiq degancha too hard deymiz bilasiz. Sweet bilan sour nima abim deb bo'ldim. Sweet enough degan
yetarli tatliq degan gap, too sour degan to'limi chuchumal degan gap. Okay? Bundan sonra bu ağzaki mashq qilish o'zingiz qilib qoldi savoldoshlar. Endi biz qanaqa qilamiz albatta nima qilamiz albatta yozuvchi mashqlarni ko'rib o'tamiz, ondan keyin darsimiz oxirlashadi. Okay? Bundan sonra ozroq chidab o'taman. Written exercises. Yozuvchi mashqlar A. Complete these sentences using to, very or enough dedi. Tuandagi jumlalarni oxirlashtiringlar yoki to'liqlanglar. Nimalarni ishlatib? To, very yoki enoughlarni ishlatib qarang. Number 1 man deb birma qolgan o'zingiz ishlaysiz. I couldn't speak to the boss. Men xo'jayinga gap qilolmadim degan gap bu. He was busy dedi. Bu yerga to kas bo'ladimi, very kas bo'ladimi, enough kas bo'ladimi? Albatta enough kelmaydi. Enoughning nima kelganligini bildingiz, sifatning kayni kelganligini bildingiz. Masalan, easy enough deb. Easy enough. Easy degan sifat bu. Oson degan gap qo'y. Osonligi yetarli deb naq. Easy enough deb naq keladi. Ya'ni enough degan so'z sifatning kayni keldi. Easy ning kayni keldi demişler. Easy enough deb. Okay? Ana shundan bilib bo'ldi. Busy'ning oldiga kelmaydi. Kelish to'g'ri kelsa busy'ning kayni keladi. Lekin gapning o'ramiga diqqat qilish kerak qarang. Qaysini qo'yishdan burun cho'qim gapning o'ramiga diqqat qilishimiz kerak. To degan to'limi bakla. Bunda qilay desa bakla bunda demakchi. Very degani nihoyatda. Okay? Enough degani hozir degandek sifatning kayni keladigan bir so'z. Easy enough degandek. Okay? Bundan I couldn't speak to the boss. He was busy dedi. Men xo'jayinga gap qilolmadim. U busy aldirashgan. Qanday? To kas bo'ladimi, very kas bo'ladimi? Enough kas bo'lmaydiganligining sababini deb berib bo'ldim. Albatta to keladi. To desak to'limi degan gap. Ya'ni to'limi aldirashgan. To'limi aldirashgan degan gapdan chiqib turdi. Mening uningga gap qilolmaganligim shu sababdan degan gap qo'y. Agar very ni qo'yib qo'ysak, bak aldirash bo'lganda aldirash o'zi gap qilaversam mumkin degan gap chiqadi. Okay? Bak aldirash o'zi gap qilaversam mumkin. Demakchi aldirashligidan men uningga gap qilolmadim degan aytganda to ni ishlasak to'g'ri bo'ladi demakchi. I couldn't speak to the boss. He was too busy. To to'g'ri, okay? Very mo bo'lmaydi, enough texim bo'lmaydi. Qolgan o'zingiz ishlaysiz, cho'qim ishlang. 2, 3, 4, 5, 6. Agar xohlasangiz qanda videoning tagidagi inkas qoldirgan yoki qoldirib qo'ysangiz javoblarni men to'g'rilab bermay, to'g'ri yo xato deb bermay. Okay? Qanday bo'lmasin, cho'qim ishlashingizni umid qilaman. B. Qarang, answer these questions. Masalallarga javob bering dedi. Examples. Could he answer all the questions? Yes, easy dedi. Berilgan so'zlar javob berganda mas ikki so'zni ishlating demakchi. Ya'ni savolning ma'nosi nima? U ya'ni har kishilik va barliq savollarga javob bera oladimi dedi. Javob yes, he could. Javob bera oldi dedi. Deb bo'lib, they were easy enough for him to answer. Ular uning javob berishiga yetarli osonkan dedi. Ya'ni xil osonkan degan gap bu. Bu gapning o'ramiga diqqat qiling, ha. U hamma savollarga javob bera oladimi deb so'raganda, javob bera oldi deb bo'lib, ular uningki javob berishiga nisbatan qanday osonligi xil yetarli ekan deb bunday bir kilovatda. They were easy enough for him to answer. Okay? Ching tuting esingizda savolga javob berishninki jumla shaklini, ha. Xo'sh, yana bir misol. Could he answer all the questions? U hamma savollarga javob bera oladimi? Miyada berilgan so'zlar no, difficult. Mana ikki so'zni beribdi. Dasa bu ikki so'zdan foydalanib javobni bunday berilganmiz qarang. No, he couldn't. Yaxshi javob berolmadi deb. They were too difficult for him to answer. Ular uning javob berish uchun to'limi qiyin ekan. Ya'ni to'limi qiyinligi sababidan javob berolmadi degan gap chiqadi ku. Bundan yuqorqi ikki misoldan birisiga yes deb easy enough deb javob berganmiz. Endi birisiga no deb bo'lib too difficult deb javob berganmiz. Okay? Bundan sonra 12 savolga javob bera olamiz. Albatta bera olasiz. Men birsiga misol qilib bermay qarang, ha. Ikkisiga misol qilib beray bo'pti. Birinchisi, could he buy the car? U mashinani sotib oladimi? Yes, cheap dedi. Javob.
Yes, he could. It was cheap enough for him to buy. Dikkat qilinglar, yana bir qatim. Yes, he could. It was cheap enough for him to buy. Sababini deb bermayman. Okay? Xo'sh, bu katta ikkinchisini misol qilib bermay qaranglar, deb men ishlab berman. Could he buy the car? No, expensive dedi bu berilgan so'zlar. Men javob berma. No, he couldn't. It was too expensive for him to buy. Okay? Sababini deb bermayman, men jiq deb berib bo'ldim. Undan sog'doshlar, erishib kelganingizga ko'p rahmat. Biz keyingi darsda ko'rishimiz. Sizningki davomli algı ilgilab menishingizga bugun shungizdan ko'ngillik bo'lishi qandoq tilakdoshman. Undan olsa, thank you very much. See you next time. Bye bye.